Assalomu alaykum. Mana navbatdagi operatsion kunimiz, navbatdagi bemorimiz. Hozir bemorimizni oyishdan so'raymiz, nima bezovta qilishyapti? Salqin tushgandan kuz oyidan boshlaydi, anginatishadi. 15 kun, 15 kunda, 18 kunda zo'rga olib bordik. Antibiotik yozdi, ikkinchi marta olib borganimizda yuvdi, 3-4 marta anginasini yuvdi. Yilida necha marta bo'lyapti? Yilida 8-9 marta bo'ldi bu yil. Yiringlab ketadi. Yiringlab ketadi, oq-oq yiringlab ketadi. Bemorimizda tez-tez angina bo'lgani uchun bemorimizda tonzillektomiya, ya'ni bodomcha bezini olib tashlash operatsiyasi mo'ljallangan. Xudo xolos, bodomcha bezini olib tashlaymiz, angina boshqa deb. Tayyormisan? Tayyorman. Molodets. Biz ham tayyormiz. Mana azizlar, bemorimiz o'sha operatsion stolda. Mana bodomcha bezini ko'rsataman odatdagidek, lekin juda tez-tez angina bo'ladi. Mana bodomcha bezi hozir ham yeringda bor. Olib tashlaymiz xudo xolos. Mana azizlar, operatsiyaning nihoyasiga yetdi. Bemorni bodomcha bezini olib tashladik. Xudo xolos, bemorimiz endi umuman angina bo'lmaydi, chunki bodomcha bezini o'zi yo'q. Tikib qo'ydik, bu o'zi so'rilib ketadi xudo xolosa. Deyarli qonagani yo'q, juda ham yaxshi bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, tomog'ingiz og'rimasin.